Nega Janubiy Koreyaning koronavirusga qarshi kurashi muvaffaqiyatli bo'ldi? Sababi yaqin sharqda tuyalarda tarqalgan virusdan chiqarilgan saboq. Xitoyga yaqin, aholisi zich va yirik transport hubi bo'lgan Janubiy Koreyada koronavirus o'limlari soni nisbatan kam bo'ldi. Chunki Janubiy Koreya MERS deb atalgan tuyalardan odamga yuqqan boshqa bir koronavirusdan saboq chiqargan edi. Yili MERS'ni yuqtirgan bir biznesmen yaqin sharqdan Seulga uchib borgan. Kasallik Janubiy Koreyada tez tarqaldi. O'nlab odam halok bo'ldi. Ko'pchilik oshkoralik yo'qligidan g'azablandi. Shu bois COVID-19 yetib bormasidanoq Janubiy Koreyada yangi siyosat joriy qilingan edi. Yuqtirish holatlarini aniqlash maqsadida keng miqyosdagi tezkor testlar yo'lga qo'yildi. Testi pozitiv chiqqanlar tezda ihotalandi va kimlar bilan muloqotda bo'lgani haqida intervyular qilindi. Hukumatga darrov kuzatuv kameralari va mobil telefonlardagi ma'lumotlarni qo'lga kiritishiga ruxsat berildi. Mobil telefonlarga xasta odamlarning yurgan joylari haqida ma'lumot yuborilib, jamoatchilik ogohlantirib turildi. Bu degani Janubiy Koreya koronavirus portlashi oldini oldi, 10 minglab inson hayoti qutqarib qolindi.